Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Disk churasini mashqlar yordamida davolaymiz. Ko'pchilik disk churasini turli dori-darmon vositalari yordamida davolaganligi, ammo foydasi sezilmayotganidan nolishadi. Bunday paytda ularga turli mashqlar yordam beradi. Birinchi mashq: bir quti gugurt donalari sochib yuboriladi. Ularning har biri alohida-alohida terib olinadi. Bu paytda gugurt qutisi ko'zning ro'parasida va tizzalari bukilmagan holatda bo'lishi kerak. Bu mashg'ulot kamdan-kam boshlanib, ko'paytirib boriladi. Polga orqa bilan yotiladi va qo'llar qorin yoki ko'krak ustiga qo'yiladi. Oyoqlar bilan velosiped mashqi bajariladi. Bu paytda bosh biroz ko'tarilgan holda bo'lsa, yanada yaxshi. Orqa bilan polga yotiladi va qo'llar ko'krak ustiga qo'yiladi. Oyoqlar bilan qaychi mashqi bajariladi. Orqa bilan yotilib, oyoqlar gavdaga imkon qadar yaqin tortiladi. Qo'llar tizza orqasidan o'tkazib ushlanadi. Yelka ko'tariladi va oldinga, orqaga harakatlanadi. Yuqoridagi mashqlarning har biri 12-15 martadan bajariladi va sekin-sekin mashqlar orttirib boriladi. Mashqlar bilan bir qatorda ichaklarni ham tozalash kerak. Buning uchun har oqshom bir choy qoshiq sano barglari 150 ml qaynoq suvga damlanadi va ichiladi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va izohlar qoldiring. Salomat bo'ling.